Yo, Jamoldi o'zi mana. Qodir aka. Ha. Ali aka bilan mana Qo'qonda ko'rishdik. Xudo xolasa katta uloq o'lyapti. Otabek Umar kuyov bolani ulog'iga keldik. Mana noqatam shu yerda. Noqatdan akalarim kelib, mana xudo xolasa qo'noq bo'lib mashada. Tepad undoqmi? Yo, o'tmayqa. Sog'. Mana Jamol. Ko'z tegmasa. Ey, bitta qo'yibman. Hayday.